Bugün har bir xabar internetda yashin tezligida tarqaladi. Yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda Narpayda janjal, haydovchi chidab tura olmadi nomli videorolik tarqaldi. Ushbu videorolik o'rganilganda Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati otryadi, mobil qurilmalardan foydalanish guruhi haydovchi operatori 2022 yil 20-fevral kuni tasdiqlangan taqsimotga asosan Narpay tumani hududida Cobalt rusumli multiradar raqamlashtirilgan tezlikni o'lchash moslamasi o'rnatilgan xizmat avtomashinasida o'z vazifasini bajarayotgan bo'lgan. Noma'lum transport vositasi haydovchisi uning oldiga kelib, hech bir sababsiz xizmat vazifasini bajarayotgan ichki ishlar organi xodimiga nisbatan qo'pol munosabatda bo'lib, uni haqorat qilgan. U ham yetmaganidek, xodimning xizmat faoliyatiga xalaqit bergan hamda ichki ishlar organi shani, qadr-qimmatiga putur yetkazgan va obro'sizlantirishga uringan. Mazkur holat yuzasidan Ichki ishlar vazirligi, Shaxsiy xavfsizligi bosh boshqarmasi, Samarqand viloyati boshqarmasi xodimlari tomonidan o'rganish ishlari olib borildi. O'tkazilgan surishtiruv harakatlari natijasida ushbu shaxs Narpay tumani Qoraxitoy qishlog'ida yashovchi 28 yoshli fuqaro ekanligi, u ushbu harakatlarni video tasvirga olib, internet tarmoqlariga joylashtirganligi aniqlandi. To'plangan hujjatlar jinoyat ishlari bo'yicha Narpay tuman sudida ko'rib chiqildi. O'zbekiston Respublikasi Bandlik javobgarligi to'g'risidagi kodeksini 195-chi moddasida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir etgan deb topilsin va unga shu modda bilan 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Rozinov qamoqda saqlash bilan bog'liq bo'lgan xarajatlar uchun har bir kuni bazaviy hisoblash miqdori 15% miqdorida, ya'ni 405 ming so'm davlat daromadiga pul undirilsin. Qaror ijrosini ta'minlash Narpay tuman ichki ishlar boshlig'i zimmasiga yuklatilsin. Samarqand viloyatidan Narpay tumaniga o'zimni Nexia avtomobilimda kelayotganimda xodimi xizmat mashinasida xizmatini qilib ketayotganda men uni ko'rib qolib to'xta deb haqoratlab to'xtatdimdagin har xil bo'lmagan gaplar bilan haqoratlab xodimini ish faoliyatiga to'sqinlik qildim. Hamma ommani o'zimga jalb qildimdagin geyiga har xil gaplarni gapirdim. Yurakda turmaydigan so'zlar bilan so'zlab gapirib hech kimga hech qachon bu ishni qilinglar deb tavsiya qilmayman. Bu ish juda ham noto'g'ri ekan. Men o'zim bilib o'tiribman. Qilgan ishimdan mingdan ming pushaymonman. Odamlardan shu narsani so'rayman. Hech qachon bu ishlarni qilmasligini so'rayman. Men qilgan ish juda noto'g'ri ekan. Eng katta xato meni ishim ekan. Ushbu fuqaro ichki ishlar organi xodimi xizmat vazifasiga xalaqit berib, unga bo'ysunmagani uchun 10 sutkaga qamaldi. Lekin davlat organi xodimi shaniga putur yetkazuvchi so'zlar aytganligi va ichki ishlar xodimini haqorat qilganligi yuzasidan to'plangan hujjatlar prokuratura organlariga jo'natilgan va holat yuzasidan qo'shimcha tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Kechani kecha, kunduzni kunduz demay xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati xodimlari mehnatini hammamiz yaxshi bilamiz. Qishning qahratonida issiqqina uyda dam olayotganimizda yoki yozning saratonida muzdikkina xonada o'tirganimizda ular ko'chada xizmatda bo'lishadi. Agar qoidabuzarlik sodir etmasangiz, yo'l patrul xizmati xodimi ham bekordan bekorga sizni to'xtatmaydi. Qoidalarni buzsangiz, belgilangan qonun talablariga binoan jazolanishingiz tayin. Shunday ekan, qoidabuzarlik sodir etmang.